Mana Turkiyada kampir boqib yuruvchilar, manakay men ham kampir boqaman. Videolarni qilib boryapman joylashtirib. Kampirim yaxshi, yomon emas, lekin ming yaxshi bo'lsa ham ba'zi qiliqlari shu yoqmay ketadi. Yoqmay ketadi. Har kun boshqa-boshqa ovqat qilaman. Shu kampirning ko'nglini topish uchun tabiiyki shuning orqasidan biz ham yeb olamiz. Endi dasturxonga o'tirib ovqatni yeymizda bir chiroyli deb o'tirsak, Alloh rozi bo'lsin, solsin. Qizi kirib kelyapti. Aynan ovqat yegan payt. Boyagi ovqat qayerga yedim? Oldimda shu qisinsam, men ovqat yeyotganda oldimda birov bo'lib shu uyning egasi bo'lsa, qisinsam qornimda umuman to'yganini bilmayman-da. To'g'risi, sizlarda ham shunday bo'ladimi? Keyin xullas yomon ko'rdim, yomon ko'raman kelgani uchun. Keyin ovqat suzib oldi, suzib ham bermadim. Bir mahal qizini ko'rdida aynida qo'ydi. O'ziga hamisha shunday qiladi. Qizi bo'lmagan payt anne, ovqatingni indamay ye, yesang ye, yemasang qo'yib qo'y deyman. Chiroyli qilib baqirmayman, chaqirmayman. Chiroyli qilib sekin qilib aytib qo'yaman. Ko'rganlarim hayron bo'lib shoshirib qolmasin deb. Endi kamera bor-da uyimizda. Endi ovqat yeb o'tirib biz qiliqdan qiliq chiqarib, voy, hozir qusib tashlayman, qusib tashlayman deydi. Shunchalik asabimga o'ynadi. Endi bunga ovqat qilsam o'layin ekan. Faqat makaronni qaynataman, berib beraman. Bo'ldi. Boshqa ilojim yo'q. Chunki men buning ko'ngliga qaray berib pul ham qiziqtirmayapti, to'g'risi. Bergani bir muncha pul asabimni tirnab, mana undan borki miyamga boyagi ignani olib shunday tiqib olsa shu yaxshimi deb o'ylayman-da. Bu yerda nozlana, o'zi noz qiladi, ovqat yemayman deydi, 1 gram ham qoldirmay yeb qo'yadi. Qoyili deyman, yeb qo'yibsiz-ku deyman. To'g'risi jahlim chiqqanidan aytyapman bu gaplarni. To'g'ri gapni ham aytyapman, chunki kameraga chiqayotganda, yozayotganda faqat yaxshi tarafni ko'rsatamiz-ku boshqalar ham. Lekin kamera orqasida bunday narsalarni aytmaymiz. Men lekin aytib o'tyapman. Mendan oldingisini ovqat qilishni bilmaydi deb aybini topardi. Bilmayman, bularga qanday nima xizmat qilish kerak. Zaharing bog'urlarga.